Shu boshdan hijom olish yomon-da. Og'riydi, tomirlarni kesib olsa, maza qochib qolishi mumkin. Ko'p qon ketib qoladi. Xullas boshdan hijom olish juda ham bir xavfli narsa-da o'zi. Boshdan hijom olish kerak emas. Bu gaplar bemorlarning ichidan o'tadigan fikr. Har doim odamlar boshdan hijom olishga qo'rqadi. Lekin o'zi aslida hech qanaqa, xudo xolisi birinchi navbatda Alloh nasib qilsa, hech qanaqa zararli tarafi yo'q. Boshdan hijom olish boshqa joyga nisbatan xavfli degani emas. Laboratoriyaga bir tarafi bor. Boshdan hijom olishga odamni majbur. Chunki boshda badandagi nisbatan qon ko'ringanda o'zi farqi bo'ladi. Juda ham quyuq, rangi ham qoraroq bo'ladi. Quyuqlik darajasi juda baland, o'lik qon hujayralari buning tarkibida ko'proq bo'ladi. Sababi boshimizga qon kiradi, lekin boshimizdagi muskullar harakatsiz bo'lganligi uchun boshda quyuq qon o'sha haydab chiqarilmay, oddiy qilib tushuntirsam, kirish bor, lekin chiqish yo'q. Quyuq qonlar uchun. O'shaning uchun boshda quyuq qon miqdori ko'proq bo'ladi. Ayrim odamlar boshidan qon oldirmagungacha, bosh og'rig'idan, boshidan qon oldirmagungacha bosh og'rig'idan, qon bosimidan qutulolmay yuradi. Ko'p holatda badanning o'zidan olinganda og'riq qolib ketadi, lekin boshdan olmagungacha deylik 100 ta odamdan 10 tasini qolmasligi ehtimoli bor. Demak, boshdan hijom olish juda ham foydali va hech qanaqa xavfsiz. Albatta mutaxassis yaxshi darajada bajaradigan bo'lsa.